Er xotinning jag'ini yordi. Xotin "Da!" deb o'ynashga bordi. O'ynash jahlin jila ololmasdan u ham erning jag'ini yordi. Oo, bo'ldi janjal. Bo'ldi to'polon. Mahkamaga bordi uchovlon. Uchovi teng so'zlashga tushdi. Oxiri ayib o'ynashga tushdi. Eri xotin-ku topishar ekan, yotga balo yopishar ekan. Yirtiq jag'lar yamalib ketdi. O'ynash yigit qamalib ketdi. Ey mujiklar, kuchlaringiz yetsa ham o'ntasiga tushmang aslo eri xotinlik o'rtasiga. Balolarga qolmay desa bu boshingiz. Tez yo'qating bo'lsa agar o'ynashingiz.